Mohina opam kelganlar, hozir 12 точка qildik. Va lablarini 2 oydan beri oxiri mana qilib berdim. Mohina opa, qalay, yoqdimi sizga? Вообще. Manda нормально. Lablarini eritib, boshqatdan qilganmiz, qizlar. Hozir yuzlariga hech narsa surttirmadilar, lablariga ham даже chiqib o'zim mashinada bo'yanib olaman dedilar. Bo'yanmasangiz ham juda вообще yuzingiz ham, labingiz ham, opa, o'zingiz ham go'zalsiz. Вообще. Figurangiz-ku вообще, opa. Qancha pul ketdi? Зато pul ketsa ham effekt bo'ldi-ku. Да. Qancha pul ketib effekt bo'lmayotganlar qancha? Нет, у меня все супер. Yoqdimi, Mohina opa? Вообще, я кайфую. Наконец ko'nglim tinchi. Реально tinchidim. Hamma lab oldimda katta lablar o'tib ketyapti ko'z oldimda. Manga yana bir dunyo подарка olib kelganlar. Mana bu yerdan вообще ko'p подарка lar olib kelibdilar. Bular hammasini hali kiyib, ertaga kelaman ishga sumkalarimni taqib.